Nexia 2 sotiladi. 2012 yıl ishlab chiqarilgan 65 million so'm aytilyapti. Ketnolari bor bitta ikkita, ichiga o'tmagan. 2012 1.6 motor, gidravlikasi bor, akkumulyator ham yangi qo'yilgan. Konditsioner yo'q, metan o'rnatilgan. Maşinanın görünüşü yaxşı durdu. Balonları yangi balon takılgan. Altair balon takılgan. Salon super. Qol taqilgan. Poligan qilingan ekan. Probegi necha ekan? Probegi 280 ming kilometr yurgan. Hamma joyi o'ziniki, navorat qilmagan, mejgar bor pul. Mejgar pulti bor. Savdo bo'lgan yomal. Faqat naq sotiladi. Telefon nomeringiz ayting. 91lik 234 88 29. 88 29.